Men qandayman, debdi. Olam 7 milliard odamga men qandayman, debdi. 7 milliard odam, 7 milliard javob. Kimdir aytgan: "Adolatsizsan san, вообще bo'lmaydigansan", deydi. Kimdir aytadiki: "Rosa mehribonsan san", deydi. Kimdir aytadi: "Sanda shunaqangi boylik ko'p, san mani boylik bilan uyib to'kib tashlading", deydi. Kimdir aytadi: "San nima, san muhabbatsan", deydi. Kimdir aytadiki: "San vahshiysan", deydi. 7 milliard odam 7 milliard javob bergan olamga. O'sha paytda olam aytgan har biriga: "To'g'ri", degan. Sen vahshiysan desa, to'g'ri deydi. Sen muhabbatsan desa, to'g'risan deydi. Sen adolatsizsan desa, seniki ham to'g'ri deydi. Sen judayam boy ekansan desa, seniki ham to'g'ri deydi. Kim tushundi hozir, qizlar? Xuddi shunday, siz olamga qanaqa nazar bilan qarab, uni qanaqa deb nom bersangiz, olam xuddi shunday bo'lib sizga ko'rinaveradi. Tushuntira oldimmi? Shuning uchun siz olamni, misol uchun, "Olam manga boylikni uyib to'kib beryapti", deng, bo'ldi. Shaxsan man shunaqa deyman: olam manga boylikni uyib to'kib beryapti, olam manga boylikni uyib to'kib beryapti. Man yaxshi ko'radi, men qadrliman, men qadrliman, men judayam qadrliman. Qadrliman degan gapi, hoy, 170 ta odam o'tiribdi, erkakmisiz, ayolmisiz, tekinku ayting, rosa zo'r. Men qadrliman, men qadrli.